Kunlar isib ketmoqda va akalar, salqin yerga hamma qochmoqda. Eng salqin uyingizni salqin shabodadan salqinlik hissiyotini beruvchi bu albatta siz uchun Lexan bo'ladi. Bu Lexanlarimiz, akalar, 10 yil, 15 yil garantiyalari bor. Sizga 3 xil turdagi расцветка lari bor. Мокрый asfalt, йодовый, manaqa yashil va zangori цвет lari ham bor. Uni xomutlarigacha, hamma narsalar, uloqlarigacha komplekt qo'shib beramiz va bularni 15 yil garantiya, mana, akalar. Garantiyasi 15 yil. Bemalol uyingizga qo'yib, salqinda nima yetsin salqinda yashaganga. Boshingizdan oftob o'tmaydi. Va bu Lexanlarimiz sizga xizmat qilishdan mamnun bo'ladi. Bularni chegirmagan miqdorda размер larni qabul qilamiz, заказ larni olamiz. Kimda kimga qanday цвет i, qanday размер da kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring, men albatta javob beraman. Agar bizda bo'lmagan ranglari bo'ladigan bo'lsa, заказ qildirib bo'lsa ham olib kelib beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rizoboy do'koni sizga xizmat ko'rsatganidan mamnun.